Qazamonda yashayapmiz. Bizga to'g'ri keladigan kiyimlar yo'qmi? Yosh bolalarnikimi? Kattalarnikimi? To'g'ri. Endi kiyim topolmasdan o'lib ketaman shekilli. Bu nima bu? Ro'molchilarda ham mana qilib osib qo'yibdi desam, bu ro'molcha emas dedi. Buni qayerga kiyishadi? Nima bu? Buni kiyish uchun nozik bo'lish kerak, pakana bo'lish kerak, o'rtoqlar. Mana sal yopiroq narsa topdim. 12-13 yoshga ekan, voy. Qolg'onchi afirist do'konlar ko'payib ketdi, o'rtoqlar. Sal deb qo'yibdi. Shunday borsak bu yerda asal sotishmas ekan iblislar. Mana endi normalniy ko'ynak topdim desam, voy ulay. Ko'ynakmi qayerdan kiyiladi bu? Bu yarim to'g'damlar ishi kiyiladi. Yo, butunlar kiyadi buni. Bu necha yoshga? Kim biladi?